Sezyapsizmi, vaqt juda ham tez o'tib ketyapti. Bolalikni eslang, birgina yoz fasli. Ertalabdan kechgacha ko'chani changitib o'ynash, kechqurun onaning uyga kir degan ovozni eslasak, uzoq davrlar hayolimizga keladi. Hozir esa 10 yillar haqida o'ylaganimizda ham bir gugurt o'chib yonganchalik fursat tuyuladi. Nega bilasizmi? Eng katta muammo kunlarimiz bir xil bo'lib qolganida. Ish, uy, telefon va uyqu. Ertaga yana shunaqa bo'ladi. Indinga ham. Miya esa bunday kunlarni xotiraga yozmaydi. Bu kecha ham kechagi bilan bir xil deb o'chirib tashlaydi. Shuning uchun ko'z ochib yumguncha yillar o'tib ketaveradi. Doimiy bir xil kun tartibining ta'siri hatto narkozga o'xshaydi. Uning izmida hayot degan operatsiya tez o'tib ketayotgandek, lekin vaqtni sekinlashtiradigan bitta eng muhim yechim bor ekan. Bu bizga tartibga aylangan odatlarni o'zgartirish, kunimizga yangiliklar kiritish, sayohatlar qilish yoki shunchaki avval bormagan joylarimizga, avval yurmagan ko'chalarimizdan yurish, shu bilan birga avval o'qimagan kitoblarimizni o'qish ham o'zigacha zavq beradi. Xullas, boshqacha yashab ko'ring. Endi sizga savol. Hozir siz yashayapsizmi yo faqatgina o'tib ketgan kunlarni sanayapsizmi?